Assalamu alaikum tordaşlar, yaxşımısızlar, yaxşı turdunlarmı? Bugün ben şu Amerika'dan bir akımızınki xetini, bana yazgan xetini azraq oqub ötey dep oyladım. Tünögün bana bir akımız Messenger'da xat qaldırıp dike. Anandikin bugün etdigen bana sizin e-mail adresiniz bolsa, ben e-mail arqılıq sizge bir nəsə evətsəm dedi. Hem aqıl dep yazgan, tünögün yazgan nəsələrini, toluq nusqısını bana e-mail arqılıq evətib bədi. Bunun da asas məzmun bundaq ki. Salam Zümrət Dursun. Siz etqan şərməndə betimnin ikincisi 2009-10 ay depsiz bu xeyli burulla tayarlanğan dokulat bulup, onun aldıda bizning tomurimizni sınaş üçün cıq hareketlerini elip bağandı. O Rabia Qadir xanım kelgenden keyin texim ulğayğan bir dolqun boldu. Şu fikir erkinligini boğuş demekçi. Anandikin indigenis meselesi 2004-2005 la atrapıda naydı ulğayğan bir temidi. Bu tema meşrep torbetida bes münazırını mı qozğıgandı? Dep meşrep torbetini bilmesliginiz mümkün. Amerika'daki 3 ziyalı yani palancılar. Bunu hem de ismini atımısam mı şu ziyalılar minanca nəh meydanımını görse minanca bir vicdanı üçün azraq olsunmu bir uyğutuş bulamı dep ismini etmayımı, etayımı dep oylap etmay dedim. Çünkü Rabiyemede dep keynedin jürüydü o adamlar. Meşrep torbeti aynı vaxtıda oturuğa çıkıp keng Amerika cemaatini şunda söyündürgendi. Çünkü Amerika'da yaşavatkan 3 ziyalı Şinjan Daşiyonun okutukçusu. Aynı bedimce okup beriyatma. Şinjan Daşiyonun 3 okutukçusuydu. Bular şunda bir kızgın Uygurlar üçün bes münazır ayılıp bağlı olduğun, iştibaqlıqını asas qıgan Uygurlarının ki her xil topluşup bereket qılışıga, erkin münazır qılınğanğa bir munber yasıgandı. Hergiz siyasi tüs almagan bir munber idi. Lekin Rabia Hanım'ın kelişi bilen bundaq bir güzel arzularımız nölge çıktı, köpük aylandı. Sebebi meşrep torbeti ve aynı bir teşkilatının tüsünü ağan idi. Kolluğucularımı cıq idi. Şu sebeplik bu torbetni cerimane işçitarlıqdan hem məlum bir mudda yoşurulğanlıqdan bu torbet keyin bekar kılındı. Bu torbette məlum kişilərinin, yani Roşen Abbas'tan tatip Rişat Abbas, Nuri Türkel, Ömer Kanat, Erkin Asiyadaki işler, en kıskısı Rabia Hanım'ın yolduşunun yazgan Qalğaş Uğusıdaki sırla degen yazmalarıgıca şu yerde bar idi. Keyin bu itivitildi, cerimaneden itivitildi. Bu sebeplik biz bizar olup kettik. Ko'nglimiz şundaq yerim boldu. Anadaki seskendik desek buludu. Bu meşrep torbeti Uygurlarga bolgan bir ecellik zerbi bolgan idi. Mındaq dep içilgan vaqti, taqalgan vaqti anadaki ma'lum bir uçurlar bilen bana jıq nəslərini ivetipdi bu akımız. Anandan keyin bununda indigenis toğırlıq sözler bulungan dep resimge tatip mi ivetipdi. Men bizar idim, lekin bizni bir uyg'utish emas, qutuldirish kerak Amerikadagi Uyg'urlarni. Bizar bo'lib ketgan shu qalblarni qutuldirish kerak. Buning uchun sizga rahmat aytamiz. Ham siz bilan yaqindan yordamda bo'lamiz. Mumkin bo'lsa, mushuni bir so'zlab o'tsangiz, ma ishki so'zlarni demisingizmi, mushuni bir uqtirib qo'ygan bo'lsangiz deb 17 betlik nəsi evetipdim ha. Şu sebeplik özüm oylap qaldım. Muşunun içindeki 17 betnin içinde birisi birisinden biz üçün qimmatlik
şundaq temalar var ki. Bu temalarning ichida mayli misha da verayamsa. To'liq Abdurazaq, Said Akram, anandan Mevla Yasin efendimler qurgan şu meşrep torbetiniki nima uchun itilib ketilganligini sizlar eslab yiqinglar, mushu qurg'uvchilar. Nima uchun itivatdinglar? Sizlar bir ziyolilar. Ayni vaqtda shunda qattiq to'qinishlar bo'lib, shu jarimalarni to'lash, anadagi jiq qarindoshlarniki mushuninga shunda noroziliklar bor holatda mashrab torbetining itilishiga nima sababchi bo'ldi? Fikr erkinligini bo'g'ishga nima sababchi bo'ldi? Sizlar nima uchun mushu Rabia Qodirninki sanimiga usul o'ynab ketdinglar? Yana Rabia mada deb yana o'sha yerga to'plasha olaysizlar. O'zinglar bir savol qo'yib izlanib baqsanglar deb o'yladim. Acayip bir xil ko'ngilsiz bo'ldim. Orasidagi ba'zan bir inchiki mazmunlar 2018 To'liq Abdurazaq apandim voy mashrab torbetini biz qurgan. Voy Amerika Uyg'ur birlashmasining aslisini biz qurgan deb ketganlar. Nima deb oxirgiga jimjit bo'lib yana Rabia hadisining deyli. Hadisining orsiga qo'shilib izlib ketdi, singib ketdi, uni bilmayman. Faqat vijdoninglarga bir savol qo'yib baqqan bo'lsanglar. Bu şu şərməndə betim, ikinci qatımlıq şərməndə betim ne? Ayni vaqtida munazir bo'lunmaganmi? Sizlar bilmamdinglar, biz keyin chiqqanlar. Biz mushuni uqqandan keyin o'zimizga savol qo'yib baqdiq. Masalan, men 2010 chiqqan, 2011 ni o'ylayli, narslarim chiqib, o'ylarga chiqib bo'lgandan keyin men uyqu olatdim. Lekin ma narsani bizga kelgandan boshlab hargiz tinim topmadik. Şu 62 betlik betim. Aşının içindeki 60. bet. Yani Uygur'a avtonomiya talep qilgan şu bet. Ecellik şu mezmunni biz izlenip, zade bunun asli nereden dedik. Qandaq bir oturga chiqqan deb. Ayni vaqtida mushuni yozganlar bo'lsin yoki to'rbetni ko'rganlar bo'lsin, ashlarning majburiyati yo'qmi? Mushuni Uyg'ur jamoatiga elib chiqish, ichib berish majburiyati yo'qmidi? Mana bugun menga Amerikadan mushu 50 yosh emdi. Men uchun akademik kishiga mushu narsalarni tafsili yozibdi. Ajoyib inchki yozibdi buni. Yozib, ba'zan rasmlarni biz saqlab qo'ygan kompyuterda ayol ishimiz saqlab qo'ygan mushu narsalarni ko'rib yiqing. Mayli Umar Qanotga, mayli Olim Setubqan, Nuri Turkelga, Erkin Osiyodagi ma'lum odamlarning rasvochiliklari, xotin rasvochiliklari, anandagi Roshan Abbas oilasining bu shundaq chiqnaslar uchur xarakterlik Rabia Qodirning bor. Bu shundaq holatda aşağı yollanganlıq üçün gerçi ismimizni atamay turib erkin munberge aylangan çıxnaslarni o'ttirga tashlayalaydiq. Şu sebeplik bu torbet itildi. Çünkü aya bir tashkilot tusi elib qilindi. Qo'llovchilari jiq. Anandikin o'zingizning haqiqiy ismi bilan kirmasingizmi, ichingizga har xil o'ylab qalingizdan o'tmagan narsalarni shu yerga yo'llay oladigan bo'lganligimiz uchun qo'q ketdi bular. Qo'llovchilardan ayrilib qilish, anandikin ikki parchalib ketmasligimiz kerak, bir yerda bo'lishimiz kerak deb Rabia Qodir nayt so'zlab sayrab ketganligi uchun bu itildi, jarimani bilan oyoqlashdi. Iqtisod jihatdan urildik, psixik jihatdan urildik. Her taraflarga parchalanib ketdik, boshqa shtatlarga ko'chib ketdik deb shunda bir ochiq bir haqiqatlarni yozibdi. O'ylab yiqing, Amerikaga borganlarning hech qaysisi desam bo'lmaydi, burun borganlari hukumat xarajati bilan, Xitoyning hukumat xarajati bilan borgan jiq qarindoshlar bor. Ashularni o'ylab yiqingsizlar, qachiyu ishlarni qilmagansizlar, hozir hech bo'lmagan yaxshi ishlayotganlar bor. Ziyolilik o'rninglarni saqlab qilish uchun kimlarning keyindan yurdinglar? Vicdaninglar azroq olsun azaplanmamdigandi. Mushu narsalar tönögün chiqqan narsalar emas, bu doklad tönögün chiqqan doklad emas. Rabia Qodirninki xoinligi, Rabia Qodirning sabdoshlari bilan munosabatlik. To'g'ri, Rabia Qodir yolg'iz emas. Lekin Rabia Qodir shu sabdoshlarini tanıydi. Sabdoshlari bilan cho'qim chiqib javob berish kerak. Siz har bir Uyg'urninki vijdon siniqi bu.
O'ylab beqing, sizni nima deb tillasa, nima qilsa ha deb o'ltirdigan vaqtingiz o'tib ketdimi yoki qarindoshlaringizniki o'ti ozroq olsin o'ltag'izmayotganda, bu faqat o'zingizga bog'liq. Uyg'onish, uyg'onmaslik o'zingizga bog'liq. Siz o Turkiyadagilar ozroq bir pul ivatib bergan bilanla bu ish hal bo'lmaydi. Qarindishim, Turkiyadagilarni biz da'vo qilolmaydi. O'shunchalik holatda ularni kontrol qilib shunday qilayotgan. Chunki iliq miyadin. Amerikadagi o'zanglar bilan o'zanglar pul tepib yeyotgan odamlar nima deb ilinib qolsizlar? Savol qo'yib baxtim. Xeyirlik odamlarga qilgan Allah sizdan rozi olsun. Yo'q, mendan rozi olmsiz, sizlardan mi rozi olsun? Nima deb savolinglardan bir haq so'z chiqmasimi? İsimsiz yoki bir g'alati odamlarning nomidan raqamda hech bo'lmagan bir Uyg'urning odamning ismi bo'yicha kirib, manda deb turib yozsanglarmamsa, siz mashrab to'g'ri betidagi ahvolni siz ko'rmagan, siz bilmagan, qanchalik yetim sirtiyotgan to'ylarda yolg'on bir jamoatchilikka voy kiringlar degan bilan ashning aroqlarning ichiga bir narsalarni ishchirib etib, selib etib, analikin g'alati ishlarni qilib biz deydi. Aşındaq işlər talay bo'lgan. Ma'lum birlarininki xotinlarni boshqa erlar o'ynab qo'yib, yana birlarininki bir nimalarni bir nima qilib qo'yib, shuning bilan shunchalik bir xil g'alati bir ishlar bo'lib ketgan. Shuningdan biz bezor bo'lib, saskinib, anandikin voz kechgan to'xtaydi. Amerikadagi Uyg'urlar o'yg'onmasa, emas, Amerikadagi Uyg'urlarni qutqizmasak deydi, ha? Ma ayni gapi. Qutqizmasak, u mumkin emas. Jiqishlarni siz tushunmaysiz. Kuchimizdan yetishicha hamkorlashaylik deganda hamkorlashish emas dedim men. Tang harakat qilaylik dedim. Desam, oldiga chiqmasammi, mushu narsalarning hammasini ta'minlayman. Men kompyuter saqlab qo'ygan. Mush diskining ichidami bor, chiq narsalar bilan ta'minlayman deb boshlaq dedi. O'ylab beqinglar. Bu bir mashrab to'rbeti nimadan derak beradi? Uyg'urga ozroq bo'lsa-mi bir chiroq bo'lib tikan to'q, energiya bo'lib tikan to'q, mashal bo'lib tikan to'q. Onundan bu itivitilibga. Itivitilishkimi Rabia Qodir sababchi bo'lib tikan. Rishad Abboslardan tortib bildik-a, bu mushtaq bildikansizlar-ku, palonchini izlab, pokunchini izlab, Olim Seytov, anadagi mush jarimani xeli jiq pulning ishi bo'lganligi uchun u vaqtlarda u pul xeli yuqori puldi bo'ldilar. Bir torbat uchun unchalar nim qilamdiq deb o'ltirib, mushtaq qilgan, ishonmasangiz pidoylar sahnasida ayni vaqtida Rabia Qodir o'zi so'zlagan bir so'zi bor Mavlon Yasin bilan, lekin u vaqtlarda aqtaqliq, qartaqliq bo'lib ketganlar yana bir ustalga kelishiga nima sabab bo'ldi siz o'zingiz o'ylab baxtingizmi deb. Ya menga savol qo'ymang dedim. Sizlar ayni vaqtda bor insonlar shu vaqtida. Men Amerikada yashamayman. Sizlar hozir mangla ortilmay, hech bo'lmaganda uchur bilan ta'minlashinglar kerak. Ta'minligininglarga rahmat. Yanımı izdininglar, yanımı unutilib qilingan ashtaq inchik yerlari bormi? Shunga qarab turib so'zlayli, o'tirg'i tashlayli dedim. Bu doklad mavjud doklad. Tönögün bugün chiqib qolgan emas. Bu temami o doklad 2008-yili bir nusxasi 51 betlik bir nusxasi bor. 2009 e'lon qilgan bir nusxasi bor. Bo'lgan bilan uning oldida mushu mashrab to'rbeti itilishning oldidami bu tema bor ekan. Bu tema chiqibdi o'tirga. Ne sesixchilik, voy, birsining rasvo narsalari bir boshdan bozog'i selinib ketibdi ekan. Qaqma qo'rqmay yezaveribdi ekan. Shuning bilan bu itilib jarimani qilib jarimani to'latib, shundan bilan qo'rqitib, qo'rqoq silib, ba'zan oilalar qo'rqasaga ishlar borga, kim dedi, kim uqdi, kim nim qildi, ma rasmni sen tatib olganmi, ma Erkin Osiyo televiziyasi, Erkin Osiyo radio stansiyasiga rasvochilikni sen deganmi, sen qilganmi degandek, uning xotinini buni o'ynab, buning eri bilan tutilib qilib degandek ishlar, anadagi har xil ishlar bo'lgandan keyin, bu mushtaq to'sash uchun bu torbat etilibdi ekan.
Sizlar o'ylab beqinglar, nima uchun itiladi? Har bir qitimda men o'zimga savol qo'yib baqdim. Mush Facebooklarim itilib baqdi, talay Facebooklar itilib, oxiri degan o'zimning kimligimni ivatib yurib ochdim. Bu Facebook şirketlarida Uyg'urlar ishlaydi ekan, palonchining tanishlari ishlaydi. Qozat Xitoyning nimasida o'qigan birlari va ishga o'rinlashganlar bu shular ishlaydi. Kechichi mantillaydi. Unda narsalar biz bekchiq. İspatlık nəsələm cıq. Hazır Rabia Qadir şu Qozat Xitay arqılıqma özünü muşundaq tik tutup durvatıdı da. Əslində numus qılğan adam az səbdaşlarını əgəşdirib çıxıb cavab veriş gerek. Xainlik üçün cavab veriş gerek Uyğurның aldıda. Anadikin Qozat Xitay düşüş gerek. Ben şu Facebook'lardaki jarayonlarimni o'ylashdim. Bir yaxshiroqli bir narsa qilsangizlar g'alita, mushukning ismlarini qo'yib olgan har xil odamlar kirib do'stlik qilyotidi, tillaydi, har xil ishlar. Va ayni men selishtirib baqdim bugun. Mushuliqi mashrab to'rbeti deganga o'xshashli bir ish bo'libdi dedim men. Ozroqli rost gap qildigan bir munbar bo'lsalar, bular o'zi uchun bir xiris deb o'ylaydi ekan. Şunun için bizden ilgir basmasligimizda bir muhim mesele fikir erkinligini boğuş. Her bir adamның sözleş erkinligi var. Uyg'urning hem şu. Nima uchun rost gap qilg'izmaydi? Nima uchun sen tillasang bo'ladi, men tillasam bo'lmaydi, sen yozsang bo'ladi, men yozsam bo'lmaydi degan masalani hal qilish kerak edi. Siz o yeninizdeki şu xainlikqa, yeninizdeki şu nachar ishlarga savol qo'yamagan, o'zingizni qutuldiramagan adam siz vataningizni qanday qutuldira olasiz? Aşı ziyolilar, siz asli şu o'rgangan bilimlaringizni millatingiz uchun ishlatishingiz kerakdi. Vatanni qarib qo'yib turaylik, millatingiz uchun erkin bir davlat yashayotgan bir mushundaq ziyolilar fikr erkinligini bo'g'ishniga qarshilik ko'rsatmasanglar, sizlar qanday bir ziyoli bo'lsizlar? Sizlardan ota-onalar bir narsa kutgan bo'lg'aydi. To'g'ri, ota-onalar mayli avtonom rayonda qaysi o'rinda ishlagan bo'ling, yana bir qiling, odamiyligingizga bir savol qo'yib baqsanglar bo'lmamdi. Mush Amerikada talay odamlar bor, o'qigan. O'zinglarni ziyoli deb hisoblasanglar, yoki bir odam, yoki bir Uyg'ur yoki yana bir chik deb hisoblasanglar, bir haq ustida chim turpasanglar bo'lmamdi. Ayni vaqtda chashlashqadek sertlashib, o'sha rasvolashib, tillashgan tillaringlar shunda chiqki. Shu mashrab to'rbetidan saqlab qolgan shu qarindoshlarga rahmat aytaman. Menga ishinib shu narsalarni topshirganinglarga rahmat aytaman. Lekin mushundaq bir vaqtlardami, mushundaq holatda, mushundaq mezgillarda meni yolg'iz qo'ymay, ashundaq bir uchurlar bilan ta'minlayotgan shu suyimli qarindoshlarimga rahmat aytaman. Bizda umid bor. Faqat saskinib ketganlarning ishi hozir. Saskinib ketganlar qaytib kelinglar. Bu hammamizning da'vosi. Uyg'ur faqat o'zining da'vosini xalq orqali qilish kerak. Bu dava xalqning davosi. Faqat xalq bu davaga ko'z yumib yoki tashlab etib bezor bo'lib saskingashga shuningga ma shaytonlar behuzur bir hukm surgan davrga kirgan ekanmizdik. Endi o'sima uyqumizni ichib, mushu masalalar ustida tezdan uchuringiz bo'lsa uchuringiz bilan ta'minlang, fikringiz bo'lsa fikr bilan ta'minlang, birlikda vatanimiz uchun kurash qilaylik, qarindoshlarimiz uchun igi chiqaylik. Sizlar o'ylab beqinglar. Men o'ylagandim, Amerikadagi Uyg'urlar o'zi bir Xitoyni o'ltag'iz qo'ydi, Qozat Xitoyni o'ltag'iz qo'yib o'ltirib, numus his qilsazmamdi deb turib so'zladim, yozdim. Mushuning uchur yozganlarmi deydi. Voyay, biz talay videolar bor, mana falan video bor, pokun video bor. Mana qarang, siz email adresingizni ivatib bering. Mundaq deb turib talay ta'minlaganlar bor. Ashunchalar uchurlarni saqlabsizlar, nima uchun yo'q deyolmaysizlar? Yetim qoldirdi. Yetim qoldirish, psixik urushi, biyoram qilish, gap to'shig'icha vitdan nechisi va tinmay haqi telefon urib, mundaq palonchi mundaq dedi, pokunchi mundaq dedi deganki royaltingiz
biraqlı buzuludu. Şunun üçün vay bollasam bilan aralashmasammi, yaqin kelmasammi bo'ldi-ku degandan mushundaq bo'layotidu deb. O'ylab yiqinglar qarindoshlarim, nima uchun bizga o'shmanlik qiladi? O'ylab yiqing. Bu doklad yolg'on dokladmi? Bu doklad mavjud doklad. Hammasi biladi. Ayni vaqtda nima uchun o'tirg'i deyanmidimishlar? Tünügün bugün chiqqan emas. Biz o'tirg'i tashlaganligimiz uchunla chiqqan bir doklad emas bu. Bu doklad mavjud. Necha nusxasi bor bu dokladdan? Necha nusxa? Bir nusxa emas. Necha nusxa? 5-diki ibtidoiy nusxasi olsun. Masalan, hozir tomir tutush appagan. Kim o'tirg'mush temini tashlagan ayni vaqtida. Uningdiki mavu nimaga Amerikaga siyosiy panohlik tilab kelganlarga avtonomiya talab qilamsiz yoki mustaqillikmi deb turib zehni sinash olib berishlari Rabia Qodir, Olim Seyitov, Umar Qanotlar. Sizlar buni bilmaydi deb qolmanglar. Jiq odamlar saqlagan narsalari biz uchun yetib oshqidak isbotlar bor. Moşununğa Rabia Qodir çoxum sabdoshlarni elib chiqib javob berish kerak. Umar Qanotni axlab turib Quzat Xitoy voy da'vo qilgandi, voy biz uchun oqqan. Ey, qung'angni juya, ey, san Xitoyga navbat yo'q. San gap qilg'idakcho, sendek Xitoyga nima, sening nimishga Uyg'urning ishiga zuan patat xoinni axlab turib o'tirib bir nima tashlaydigan huquqing bor. Tezda istifa bera demamsizlar? Aylıqı Erkin Asiya kirvaga aylık işitva aylıqı bir xurum kusar kiyvagan deb yezib qo'yibdi birisi. Şu bir çağlarda oşunda qilib turib beden çiğniqtirish deb chiqib yurgandi. Qiynataning sababidan kirding-ku u yerga. Aylıqı bir balvaqdan aylıqı vakolatchisi Achangning ishi bilan bo'la. Sening narsang navbat kelmidi. Aldırmay turibdi qurtqong'izlargacha navbat kelmidi. Ma cho'nglarning ishi tugusin, anarki uşaqlar kelma. Sen Uyg'urni indigenes, sen indigenes. Sen Uyg'urga tava emas, Xitoyga tava, o'ttirib qolgan narsa sen indigenes. Sening o'rningmi yo'q, hech nimang yo'q. Shuning uchun g'itildimay yerda g'itildishib. Bo'lmasa qolgan narsalarga qalimiz yechilmasin deb ba'zi odamlarning faqat kirmayotimiz. Çoğu bilan bulaylı deb. Ma dava setivitilgan dava. Ma zimin davası setivitilgan. 60. betde inniq yiziqliq. Tünögümü aldığıq günü kösettim. Qeyrindaşlar. Manıngı zihnimizni ajırtaylı. Qandaq qılımız? Bula, Beijing olimpikni biz mundaq qılımız. Toğ tutimiz. Hey, mana nere? Mavi qıvatqan Uyg'urni setivatqanlarni biz e'tirof qilmaymiz. Biz indigenes xalq emas, shuning uchun o narsaga kirmadim. Men shu indigenes qalpiga ostidagi shu dokladning ichidagi 60-bet ajallik yeri shu 60-betda. Dünya Uyg'ur qurultaymi bu mas'ul deb o'zining torbetida bor. Hamma narsada bor narsa. Uning buni ishtiradigan tema emas bu. Biz buni yo'qotishimiz uchun qanday qilamiz? Beshida mushular o'tirg'i chiqib Rabia Qodir aşı sabdoshlarni ap chiqib xalqqa javob berish kerak. Shart bu. Amerikadagi Uyg'urlar o'zinglarni qutqizinglar beshida. O'zinglarni qutqizib, ma Xitoyni azilkashni yo'qitinglar ma u. Amerikada bir atal Uyg'ur yo'qmi? Hayron qolarlik. Amerikada bir tal sap Uyg'ur qanday Uyg'ur qolmadimi? Aşı Amerika Uyg'ur birlashmasida o'ltiraligidek. Bu şanxu emasmi? Qeyrindaşlarım, bugün sel azıraq sözlay, o'zinglar o'ylab yiqinglar. Ma bir akimizningki, menga yozgan xetidan, men hammalar bilan bir ambahligash, anadagi ba'zi narsalarni ichilmaydigan sir yo'q. Faqat Uyg'urning ichida nim bo'layotganini faqat ash odam o'zi biladi. Ayni vaqtda nim bo'lganini biladi. Saqlagan narsalarni birdan ivatib berayotganiga qarab, ba'zi narsalarni o'rtoqlashsam bo'g'dak. Madem eslatib qo'yayli, fikrni bo'g'ish shu vaqtdan tortib boshlanibdi. To'g'liq Abdurazzoq to'satdan so'zigisi kelib, nima uchun og'zi itildi? Mushunga o'zim javob berib baqsin. Vijdoniga savol qo'yib baqsin shu Mavlon Yasin. Said Akramlar, sizlar asli akademik kishilar, bizni yetlab menishinglar kerakdi. Hayotinglarni biroz xulosalab baqsanglar, bizni yetlasanglar bo'ladi aslida.
Bu bir vicdan sınıqı. Muşu xalq hareketi, muş qadimli xalq hareketi vicdan sınıqı. Sizlar o'ylab beqinglar, agarda Roshan Abbas oilasidan birisi Dunyo Uyg'ur qurultiyiga saylangan bo'lsa, qanday oqibat bo'ladi? Roshan Abbasninki eri saylangan bo'lsa, qanday bo'ladi? G'ing qilolmaydigan odamlar jiqlab ketadi. Biz shu o'zimizning fikrni o'ttirg'iz tashlash orqali bizningki ularning ichidagi narsalarni tepib olgandek bo'lganligimizni bildirib qo'ysak, bu shaxmat boshqacha o'ynaladi. Uni bilamiz. U xalq harakatida biz yangdik. Biz har bir xalq harakatini o'ylashib turib, planliq o'tirg'i tashlaymiz. Biz hamma odam bilan sabdosh bo'lolmaymiz. Bizning sabdoshlarimiz ayrim. Kecha kunduz kurash qilayotgan shu qarindoshlarimiz mening sabdoshlarim. Qo'shilayotganlarmi bor, lekin maydonsizlikni biz tugatamaymiz. Anandikin agarda haqiqiy o'zingizning qarindoshlarga ishingiz og'risa, umrvoyat ko'rishamayman mush tuqqanlarim bilan desangiz, vijdoningizga bir savol qo'yib beqing. Balkim javob topa olasiz. To'miringizni rost tutib beqing. Qur'onning oldiga o'ng qo'lingizni qo'yib, tartingizni elib, o'ng qo'lingizni qo'yib turib, bir vijdoningizga savol qo'yib beqing. Rahmat sizlarga.